Xo'p, assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ruh Parkour. Bugun biz sizlar bilan Robloxda mana shu parkurdan o'tib ko'ramiz. Men boya shug'ullanib oldim, narsalarni o'zimga to'plab olgan edim. Qanunlarga o'tishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib, birinchi stagedan oddiy usulda o'tamiz. Ikkinchi stagedan esa yana boshqacharoq qilib o'tamiz do'stlar. Xo'p. Ikkinchi stagedan nimani olib o'tamiz? Ikkinchi stagedan mayli bunda o'taylik. To'g'ri. Ya, nimaga qilmadi bu? Menimcha internetga bog'liq xato chiqdi. Xo'p, ha, bo'ldi. To'g'rilandi. Endi yana boshidan o'tamiz. Voy. Boyagi narsalarim yo'q, olib ketibdi. Eng zo'ri. Men boya olgandim bu yerdan. Buni или buni. Menga yana bu kerak. Va bo'ldi menimcha, ha. Buni ham olgandim. Ha, bo'ldi. Qolganlarini boshqa joylardan olgan edim. Xo'p, birinchi stagedan oddiy usul bilan o'tamiz dedik. Birinchi stagedan ham o'tib oldik mana. Endi voy, orqadagi nonga qaranglar. Endi ikkinchi stagega bu bilan otmayapti bu narsa o'zi. Ha, endi otdi. Qotdi menimcha internet. Yo'q, qotmadi. Hechqisi yo'q. Speedda o'tib ketamiz. Или bu narsa ham juda чёткий narsa ekan. Qaranglar do'stlar. Xo'p. Ya, bunday narsa emas edi-ku bu. Ha, mana bu edi. Yo'q, gravity emas edi u. Boya men qanaqa narsa olgandim? Esimda ham yo'q. Juda zo'r narsa edi bu. Ey. Gravity ekan bu. Men buni boya bir muzli narsa edi-da u. O'shanga ishlatgandim. Mana chiqdik. Xo'p. Bu yerga qarab o'tamiz. Bu narsa ham zo'r ekan. 5 ta kubik olsanglar bo'ladi. O'yin nomini kommentariyaga yozib qo'yaman do'stlar. Albatta bu o'yinga kirib olinglar, obuna like ni bosib qo'yinglar. Shu videoni maksimalniy rekka chiqaramiz do'stlar. Qani go. Xo'p. Bu kanal o'zi parkur kanal bo'lgani uchun parkur qo'yapman. Agar siz ham parkurni bilsalaring, yaxshi parkur o'yinlarini bilsalaring, kommentariyaga ya nega buzilib qoldi? Kommentariyaga nomini yozib qoldiringlar. Albatta u o'yinni ham keyingi videoda o'ynaymiz. Sizlar o'tib bilmaysiz deb o'ylasanglar, menga yuboringlar nomini. O'zim o'ynab, o'tib ko'raman. Agar o'ta olmasam, bilmadim lekin. Xo'p do'stlar, 1000 ta qilib yuborish kerak kanalni albatta. Bo'lmasa bo'lmaydi. Voy. Shuning uchun tez pastga tushib obuna like ni bosib qo'ysanglar, резко 1000 ta bo'ladi-da bu. Bizning narsalarimiz bor, lekin menga boyagi narsa kerak edi. Negadir yo'qotib qo'ydim. Voy. Mana bu yerga bir nimalar bu narsa kerak emas. Ha, bo'ldi. O'tdik. Endi qaranglar. Bitta mana shu yerdan turib bitta narsalar bo'lsa, to'g'ri daraxtga yoki narigi tomondagi oq devorga otasizlar. Shu bilan zo'r bo'lib ketadi mana. Уже bizda bitta win bor. Keyin yana bitta narsa do'stlar. Bu tomondan ham o'tinglar. Keyin mana bunda slab beradi o'zi. Bu narsalarni ham olib qo'yinglar. Keyin mana 67 67. Ya. Xo'p. Menimcha bu bilan to'g'ri mana bu yerga otsak, ya, qayerga tegdi bu? Hech yo'q. Teparog'iga otamiz, shunda pastrog'iga tegarkan. Vau. O'tdik. Mana, do'stlar. Уже bizda yana bitta win bor. Xo'p. Buni ham olib ko'ramiz, nima narsa ekan. Bu Yo'q, bu kerak narsa emasdi-da. Nega oldim bilmayman. Xo'p, bundan olamiz. Wow, narsalarimiz borgan sari ko'payib ketmoqda, do'stlar. Ha, mana bu, mana bu, mana bu edi. Mana shu narsa edi. Bonusiga beradigan juda zo'r sakradi shu narsa. Sizlar, do'stlar, shu bilan tez o'tib ketsanglar bo'ladi. Xo'p. Unda, do'stlar, like, obunani bosib qo'yinglar. Yana bitta o'tib beraman, keyin esa videoni yakunlaymiz, do'stlar. Xo'p. Yana aytdim boya, kommentariyaga siz xohlagan o'yinlaringni, nima qildi bunga? Joyga kommentariyaga o'zingiz xohlagan o'yinni yozib qoldiring, o'zingiz o'ynolmagan parkurni yozib qoldiring, balkim o'tarman. Yana bizlar Minecraftda ham parkurlardan o'tamiz. Spiral parkur mapimiz bor, live o'ynayapmiz. Shunda sizlar ham kirib qo'shilsanglar bo'ladi. Har kun live o'ynab boryapmiz shu spiral parkurda. Nimalar bo'lyapti menga bugun? Xo'p, bu tomonga qayerga otsam ekan? Xo'p, mana shu yerga otamiz. Bir nimalar qilib chiqib olish kerak bu yerdan. Yoki qayerga otsak bo'lar ekan? Mana bu yerga otamiz. Endi tepaga qarab harakatlanamiz. Wow. Eng tepasiga qarab harakat qildim. Bu yerdan xohlagan timinglarni tanlab ketasizlar. Keyin xohlagan joylariga otsanglar bo'ladi. Bu yoqqa yoki bu yoqqa. Ikkalasi ham oladi. 79 Robuxga olsanglar bo'ladi buni. Admin HD ni esa 199 Robuxga. Mana buni ham olib qo'yinglar, buni tekinga beradi bu joyga kelganlaring uchun. Buni 9 Robuxga, buni albatta 99 mingda, ha, 99 Robuxga. Bir o'yinni olamiz, yo'q olamiz, do'stlar. Qani go, obuna, like ni bosib qo'yinglar. Davay, komment ham go.